Och anavi shkafni. Shkafni och hozir, och. Yoq keling siz ham. Anvar. Qarab tursan endi. Qara. Tez zaldan eshiting. Qarab tur. Eshiting. Chiqma, chiqma. O'tma bundan. Eshiting. Alloh guvoh, men sizga aytaman. Qochma bundan. Ro'za Ramazon oyi. Chiqingman ro'zangni. Mana buni ushlab turing. Alloh E, qoch. Aka, Alloh guvoh. Aka, pichoq. Aka, tavba. Baqirasan, Alloh guvoh, Mana bundan sen tur. aytaman. Tur. Tur. Men o'zi 02 chiqib bo'lganman, hozir kelyapti. Mayli, kelsa. Kel mana bundan o'tir. Hop, aka. Qoch, mana bundan o'tir, siqib. Eshiting. To'xta uka. Jim o'tir. Pichoqni menga ber. O'tir. Bo'ldi. Erkaksan-a? Ha, erkakman. Kimsan? Hozir o'chiring, erkakman. O'chiring. Manchi bo'tdi. Ha? Men bilan oilasini hurmat qilaman. Gap yo'q Lekin senga. eshiting. Keling. Bu yoqqa yur. Hop, keling. Men sendan oldin qilib bo'lganman 02 ni. O't. Nimani? Yo'q, bemalol. Bemalol. Keling. Mana bundan turur. Bu yoq, bu yoq turur. O'rtoq turur, bo'l mana bundan. Voy, chiroyli gaplashavering. Men chiroyli gap o'tir. Men aka, besholing, men Men beshoniyman, to'xtab tur, men erkakman-da. Ha? Ha? Erkakman. Kim bu? Men bilan oilasini hurmat qilaman. Onalari ham meni hurmat qiladilar. Kimsan? Manmi? Bularga onalariga ukalari deyman. Isming nima? Tushgan. Olimman ismi. Olim, nima bu yerda nima qilyapsan? Ha? Bu ikki Bu yerdami? Mashi qiz, mashi qiz. Bizani sinimiz deydi. Sinimiz deydi. Bir og'iz ko'ngli so'radi. Olib keldim. Bo'l, bu yoq o'tir, o'rtoq, o'tir, o'tir, o'tir. Manchi. O'tirur, bo'l, o'rtoq, o'tir. Hop, o'chiring, erkakmiz. Erkaksan-ki, bo'l, o'tirur, bo'ldi.